Assalomu alaykum do'stlar. Biz Isroil davlati Tel Aviv shahridamiz. Hozir sizlarga Tel Avivdagi telefonlar, ya'ni iPhone narxlarini tanishtirib o'taman. Hozir ish vaqti edi. Hozir biz bu yerda ishlayapmiz. Ishlab turibdi. Hozir ishni boshlaymiz. Biz bu yerda esa Apple Store, mana hozir ichkariga kirib narxlar bilan tanishib chiqamiz. Ketdik. Orange 17 Pro Max ko'rishingiz mumkin. 5199 shekel. 17 Pro'lar, Air'lar mana eng qiziqlaridan-da. Bu yerda AirPods'lar bor. Xo'p, do'konning ko'rinishi mana shunaqa. Orange 17 Pro Max. Bu yerda AirPods'lar, iPhone 17, iPhone 16, iPhone 7 va iPhone 7 Air. Bu tarafda magazinning ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. Yana chuqurlar, iPad'lar mana har xil. Faqat ko'p bularda farqiga bormayman. Xo'p, bu tarafda MacBook'lar mana MacBook Pro, iMac. Bu tarafda yana MacBook Air shekilli, bu ham MacBook Pro ekan. Mana shunaqa ko'rinishda. Xo'p, AirPods narxi bilan tanishishingiz mumkin. Bu yerda ko'rishingiz mumkin turli xildagi g'iloflar, ya'ni iPad, remishoklar, mana soatlarga. Xo'p, bu yerda iPhone'larga chuqurlar, turli xildagi originalni. Apple Store shunaqa gaplar. Xudo xohlasa ishimizni ham boshlab oldik. Argentinalik hamkasbimiz bilan. Beton quyish ishlarini boshlaymiz. O'lchashyapti. Temir yo'l tekismasligini. To'g'rida apparatimiz bor. Kameraga o'xshaydigan, radarga ham o'xshab ketadi. Mana shunaqa shahar o'rtasida. Bu tarafda Apple Store. Shahar shunaqa ko'rinishga ega, Amerikaga ham o'xshab ketadi qaysidir ma'noda. Xohlagan imkon topadi, izlagan bahona deganlaridek, bu yerda falastinlik hamkasbimiz o'z ibodatini bajaryapti, ko'rishingiz mumkin. Shunaqa. Bu taraf shahar ko'rinishi, yo'l yoqasida bemalol. Bu yerda beton quyish ishlari davom etmoqda. Argentinalik do'stimiz rasmga olib qo'yishni iltimos qildi. Hozir rasmga olamiz. Amigo, ¿oye? Sí, good.